ommaviy axborot vositalari vakillari. Xabaringiz bor, joriy yilning 21-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining respublika hududlarida mebel sozlik sanoatini rivojlantirishga qaratilgan chora-tadbirlar to'g'risidagi 51-55 sonli qarori imzolangan edi. Mazkur qaror mahalliy mebel sanoati sohasini qayta jonlanishiga sabab bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Sababi ushbu qonuniy hujjatda respublika miqyosida 100 gektar hududiy zamonaviy mebel sanoati klasterlarini joriy qilish, 2024-yilga qadar mebel sanoati uchun kerakli xomashyo va butlovchi qismlariga bojxona stavkasining 0 qiymatini qo'llash, mebel sanoati bo'yicha kadrlar tayyorlash milliy dasturini ishlab chiqish, O'zbekistonda har yili xalqaro mebel sanoati festivallarini o'tkazish, shu bilan birga mahalliy mebel sanoatimiz vakillarining xalqaro ko'rgazmadagi ishtiroklarini davlat byudjetidan qoplab berish kabi bir qancha natijador bandlar keltirilgan. Ushbu qarorda O'zbekiston Iqtisodiyot Assambleyasining bir necha takliflari inobatga olinganini hisobga olib, hozirda biz ham hujjat ijrosini ta'minlashga bel bog'laganmiz. Jumladan, O'zbekiston Iqtisodiyot Assambleyasi, O'zbekiston Mebel va Yog'ochsozlik sanoati uyushmasi bilan hamkorlikda joriy yilning 3-8 avgust kunlari Turkiyada bo'lib o'tadigan IMOB Istanbul 17-chi xalqaro mebelsozlik ko'rgazmasida mahalliy mebel sanoati vakillarimizning ishtirokini ta'minlashni reja qilganmiz. IMOB Istanbul mebel sanoati bo'yicha jahondagi eng yirik ko'rgazmalardan biri hisoblanadi. U yerga dunyoning 130 dan ortiq davlatlaridan 75 mingdan oshiq soha vakillari tashrif buyuradilar. Ko'rgazmada kelgusi bir yillik mebel sanoati yangiliklari va dizaynlari namoyish etilib, ushbu platforma soha mutaxassislariga o'z yo'nalishlari bo'yicha xalqaro tahlil va tavsiyalar beruvchi maydon bo'lib xizmat qiladi. O'zbekiston tarixida ilk bor mahalliy mebel sanoati vakillarimiz ushbu ko'rgazmada rasman o'z mahsulotlari bilan qatnashyapti. 312 kvadrat metrli maydonda Made in Uzbekistan brendi ostida milliy dizayndagi pavilyonimiz ham bugun tayyor holatda. Ko'rgazmaga start berilgach, milliy stendimiz ostida 20 dan ortiq mebel sohasi vakillari o'z ishlarini boshlaydi. Ko'rgazma orqali ularda Yevropa, Amerika va Afrika mamlakatlari bozoriga chiqish, dunyodagi yirik kompaniyalar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish hamda tajriba almashish imkoniyatlari paydo bo'ladi. Ko'rgazmaning barcha xarajatlari Eksportni rag'batlantirish agentligi tomonidan qoplab berildi. O'zbek mebelchilaridan tashkil topgan delegatsiyasi kun tartibidan iqtisodiy sanoat hududlariga tashrif, yirik investitsion kompaniyalar bilan uchrashuvlar, Turk Exim Bank bilan rasmiy muzokaralar va boshqa hamkorlik uchrashuvlari o'rin olgan. Uning natijasida O'zbek mebel sozligi milliy brendi dunyoga tanilishi va davlatimizning mebel sozlik mahsulotlari eksport hajmini oshishi kutilmoqda. Sababi bunday xalqaro ko'rgazmalar eksport uchun yangi xaridorlar topishda optimal usul hisoblanadi. Ko'rgazmadan so'ng biz natijalar xususida ham keng ommaga axborot berishni reja qilganmiz. E'tiboringiz uchun rahmat.